1, 2, 3 boshladik. Salom, hurmatli abituriyentlar. Navbatdagi testni video izohini boshlaymiz. Bu navbatni esa Jasurga beramiz. Jasur, birinchi test. A javob shubhali nimaga deng aka? Hazillashdim. Ko'chalarga hech qanaqa artikl qo'yilmaydi. Artikl qo'yilmasa A, B, C, D'lar o'chib ketadi. To'g'ri javobimiz A qolar ekan. A javobimiz to'g'ri, tabriklaymiz. Ko'chalarga artikl qo'yilmaydi. Tayyormizmi? Jasur 2. 2 D'ga to'xtalamiz. D javobni tanlashi normal, oddiy holat. Chunki want'ni dumaloq qilib qo'yasizlar. Nima demoqchiman? Want fe'lidan keyin biz nima qo'yishimiz kerak bo'ladi? Juda ham to'g'ri. Want'ni dumaloq qilamiz. Want'dan keyin to qo'yishimizni bilamiz. E'tibor bering, A javobda to bor, B javobda to yo'q. B javobni o'chirib tashladim, sezlaringmi? C javobda to bormi? Yo'q, o'chirib tashladim. Yana bu sirlardan tozalab tashladim. Ikkita javob qoldi. Want'dan keyin e'tibor beringlarda nuqtadan keyin by turibdi. By'ni ham dumaloq qilib qo'yasizlar. Famous music producer tayga bitta chizib qo'yamiz. Bu nima demoqchiman? By'dan keyin narsa tursa, bu passiv bo'ladi demoqchiman. Yoki odam tursa passiv bo'ladi. Passiv degan variantni D javobni o'chirib tashlayman-da. A javob to'g'ri qoladi. Rostdan ham e'tibor bering, Johnning katta orzusi shuki, deyapti, he wants to be discovered. U o'zi discover qilishni emas, discover qilinishini, bilinishini xohlaydi. Mashhur prodyuser tomonidan. 3 Jasur. A javob to'g'ri, tabriklaymiz. The Ford Theater shunaqa teatrki deyapti. Where da qavs ochiladi. Where Lincoln nuqtadan keyin qavs yopamizda. O'sha joy deyapti, must have been restored deyapti. Ford teatri restavratsiya qilingan bo'lish kerak deyapti. O'sha joyda deyapti, Lincoln otib o'ldirilgan, passiv o'tgan zamonda bo'lish kerak. O'tgan zamonda bo'lmish, biz C bilan A bilan B ni qoldiramizda, C bilan D ni o'chiramiz. Endi B javobning mazmuni nima? Otayotgan deganda Lincoln otmaydi, Lincoln otilgan bo'ladi, chunki to'g'ri javobimiz A qolar ekan. 4 A javob to'g'ri. Needs gapning oxiriga negativ forma o'tadi. Negativ forma bo'lsa C javob umuman bo'lmaydi. Gapning oxiriga she ham bo'lib o'tish kerak. Mana D javobga e'tibor bering, gapning oxirida she yo'q, o'chirib tashladim. Ikkita variant qoladi, yoki B yoki A. B javob xatoligini sezib turibsizlar. O'chirib tashladim. To'g'ri javobimiz A qolar ekan. 5-testga e'tibor beringlar. 5 juda ham to'g'ri. Invited to bilan keladi. To'g'ri javobimiz B bo'ladi. Cho'zib o'tirmasa qisqacha aytaman, qolgan javoblarda D to yo'q ekan. 6 C javob 100% to'g'ri. As the case was dismissed ni e'tibor ajratib olamiz. O'tgan zaman bo'lsa, men presentda bo'lmish modal fe'l A javobni o'chirdim, sizlaring. B javobni, D javobni ham o'chirdim. Chunki bular presentga ishora qilyapti-da. O'tgan zaman modal fe'llarni qo'yishimiz kerak ekan. Endi mana bu yoqda go dan oldin to bor. To ni ramka yopib qo'yamiz. To dan oldin men modal fe'l qo'ya olamanmi? Qo'ya olmayman. Shunda oldida to'g'ri javobimiz C bo'lib qolar ekan. Didn't have to go to the court. Sudga borishga hojat yo'q ekan. 7 Jasur. 7 dengiz javobi to'g'ri. Rostdan ham bu qiziqarli testlardan bittasi. Aslida bu yoqda nima turibdi desa, parties dan keyin whichdan keyin was degan narsa tushib qolganda bu yoqda. Yoki ko'plikda were tushib qolgan. Tushib qolgan bo'lsa, fe'lni ing formasida qo'yamiz. Representing bo'ladi. 7 to'g'ri javobimiz D bo'lar ekan. Xo'sh, keldik 8 ga. 8 A javob rostdan ham to'g'ri. Mana savol paydo bo'ldi. Nima uchun siz mana e'tibor bering, my uncle Matt deyapti. Matt past gap-ku, to'g'rimi? That's nothing deyapti. Siz nimaga present qo'ydingiz? Present qo'ymadingiz. Present qo'ygansiz, to'g'rimi? Past qo'ymadingiz deylik. That's nothing. Chunki buni qachonligini aytmayotgan ekan. Rostdan ham A javobi to'g'ri. Boshqacha variantlar bormi ichimizda? 1 2 3 yo'q. A javob to'g'ri. 9 dengiz javobi to'g'ri. Loud bu sifat bo'lyapti. Sifatdan keyin ot shakli loader bo'ladi. Loader noun shakli ekan. Qolganlari noun shakli emas. Misol uchun A javobdagi laugh fe'l shakli, laughing fe'l ing shakli, bu noun emas.
Laughable bu adjective shakli, sifat shakli bo'lmaydi. Bularni o'chirib tashlaymizda to'g'ri javobimizni nima qilamiz ekan? D qilar ekanmiz. 10 baliq javobi to'g'ri. No good degan so'z bor edi. Eslaringizda bo'lsa, bu ing bilan ishlatiladi. To'g'ri javobimiz baliq bilan ekan. Fe'lni ing formasida ishlatiladi. No good ramkaga olib qo'yamiz. No good dan keyin sizlar ing formasini qo'yasizlar. 11. Say javob rostdan ham to'g'ri. Nimaga e'tibor beramiz? Method of. Of dan keyin noun qo'yasizlar. Noun formasi communication uncountable noun hisoblanadi. To'g'rimi? Method of javobdagisi verb bo'lmaydi. Methods of communication bo'ladi-da, boshqasi to'g'ri kelmaydi, to'g'rimi? 12 Jasur. 12 dega to'xtalamiz. Every autumn this little garden dan keyin xavf sochasida it deb yozib qo'yasiz. Itga nisbatan fe'l keladigan bo'lsa, s qo'shimchasini olish kerak-da. Bu yoqqa verb qo'yishimiz kerak, kesim qo'yishimiz kerak. Kesimimiz d javobdagi give bo'lmaydi-da. Baliq javobdagi giving ham bo'lmaydi. Endi ikkita variant bor. Has given mi yoki gives mi? Every autumn bu present simple kalb so'zi. Bu degani perfect ni o'chirib tashlaymizda to'g'ri javobimiz C qolar ekan. 13. D javob to'g'ri, tabriklaymiz. Cho'zib o'tirmaymi? At the top of his class bo'lar ekan. Ichimizda B javob qo'yganlar bormi? B javob ishlatiladi 10. Faqat 10 ga z artikli qo'yilmaydi. On top of degan fraza bor. Z artikli qo'ymaydi. 10 qo'yganlar uchun aytyapman. Bu yoqda topdan oldin z artiklini ramkaga olib qo'yinglarda, z artikli borligi B javobdagi 10 emasligini bildiradi. Xo'sh, 14. Dengiz javobi to'g'ri. Let ni dumaloq qilib qo'yasizlar. Let dan keyin fe'lni birinchi formasi qo'yiladi. Birinchi formasi faqatgina D javobda bor ekan, qolgan javoblarda yo'q. 15. A javobimiz 100% to'g'ri. Identity ni ramkaga olib qo'yasizlar. Bu noun hisoblanadi. Noun deb yozasizlar. Noun bo'ladigan bo'lsa, nounlarga biz who'sni qo'yar ekanmiz. To'g'ri javobimiz A ekan. 16. C javob juda ham to'g'ri. C javob to'g'ri. Condition izohlamasam maylimi? Rahmat. 17. A javob to'g'ri. Nimaga e'tibor beramiz? Go degan so'z va buy degan so'z tayinsiz qo'yinglar. Bu buyruq gaplar hisoblanadi. Buyruq gapni boshida you degan narsa tushib qolganda, you o'zingga sotib bo'lsa yourself bo'ladi. 18. C javob to'g'ri. Nimaga e'tibor beramiz? Me ga e'tibor bersa, took me, meni dumaloq qo'ysa, eski testlar, tanish test ekan bu. Buni qilgan ekanmiz. Boyagi testlar. 19. C javobimiz rostdan ham to'g'ri. Nimaga e'tibor berasiz? Bitta so'z ayting, 1 2. Просто brave ni ramkaga olib qo'ying. Brave fe'lni sifatni birinchi formasi. Sifatni oddiy formasiga large qo'yasizlar, okay? 20. C javob rostdan ham to'g'ri. Qaysi so'z kalb so'z? It is a pity you don't like sightseeing yoqtirmaysan. If you felt. Mana felt ga e'tibor berasizlar ekan. If dan keyin past simple keladigan bo'lsa, bu yog'i faqatgina could to'g'ri kelar ekan. Conditional 2 ga to'g'ri keladi. 21. Rahmat. Effort ni yoniga qavs chochib yozib qo'ying yoki tepasiga yozib qo'ying. U harfini yozib qo'ying. U nima degani? Uncountable noun. Uncountable nounga few qo'yilmaydi va many qo'yilmaydi. Ularni o'chirib tashlaymiz. Ikkita variant bor. Endi e'tibor beringda, little de ma'nosi kam degani, much de ma'nosi ko'p degani. Ya'ni talks were difficult, qiyin bo'ldi muzokaralar. Chunki ko'p effort qilindi bo'lyapti-da. Effort kam bo'lmaydi, much effort bo'ladi. 22. 22 nima uchun B qildingiz ekan? Yani, when I arrived in England, I thought I knew English. After I did. Ashita deni ramka olib qo'ysa ajratib ko'rsatasizlar-da. Bu nimani qisqartirilgan formasi? Hadniki. Balki bu would-dir. Mayli, would bo'ladigan bo'lsa deylik, javobida be bo'lish kerak. Would be. Be bormi javobida? Yo'q. Endi buni had qilishimiz mumkin. Had bo'ladigan bo'lsa, haddan keyin eng to'g'ri kelgan javobimiz C ekan. Been, had been bo'lib ketar ekan. 23. D javobimiz 100% to'g'ri. Ma'no jihatdan single word ga to'g'ri kelar ekan.
Hurmatli abituriyentlar, tomosha qilayotgan abituriyentlar, videoni to'xtatib qo'yib, testning to'g'ri javobini topib, keyin muhokamasini etishlaring mumkin. Yana bir marta takrorlayman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. 24 Jasur. Baliq javobi rostdan ham to'g'ri. Bitta kalb yo'q. To'xtanglar. Qaylar? Men a deb o'ylabman, kechiraman. The time of cheap energy resource gas is deb ma'no qilasizlar. Isdan keyin fe'lni qanaqa formasini qo'yasizlar? Juda ham to'g'ri. ing formasini qo'yasizlar. ing formasi bo'lmish. B javob to'g'ri ekan. Qolganlariga to'g'ri kelmaydi. Isga e'tibor berasizlar-da. 25. C javob rostdan ham to'g'ri. Gaz ishlab chiqarganda uni transport qilamiz. 26. B javobimiz to'g'ri kelyapti. 26. To'g'ri. 26. B ice ga qarab qo'yamiz ekan. 27. 27 deb bitta narsa o'rgataysizlarga mana bunaqa raqamlar keladi-ku. 100, 200, 300, 400 shularga et qo'yaveringlar. Yoshlarga nisbatan, tezliklarga nisbatan mana shu raqamlar keladi, et bilan ishlatiladi. Bu barcha kitoblarda berilgan. 28. Baliq javobi 100% to'g'ri. B javobi. Reading ham qillaringmi? Yaxshi. 29. 29 B bo'ladi. Bu qaysi qatorda berilgan? Ikkinchi line'da. Ikkinchi. Juda ham to'g'ri. Ikkinchi qatorda qaylar? Landed degan so'zga e'tibor berar ekansizlar. Xo'sh, 30. C javob to'g'ri, tabriklaymiz. Qaysi qatorda berilgan? Okay. Okay, 62 dan keyin berilgan, ha? Okay. Keyingi testga keldik. 31. 31. Baliq javobi to'g'ri, rostdan ham endi berilgan ekan. Qaranglar, savol berishdi. Razmerini 4 square miles bo'ladi. Tekstda shu joy bor edi. Mana 4 square miles and was surrounded degan so'z. Xo'sh, keyingi tekstimiz it is Sunday tea time in Turner's house. 33. 33 dengiz to'g'ri, tabriklaymiz, to'g'ri topdingiz. 34 dengiz to'g'ri, tabriklaymiz. Va 35 C va D. D javoblarimiz to'g'ri ekan. Salomat bo'linglar, hurmatli abituriyentlar. Keyingi testda ko'rishguncha xayr.